Assalomu alaykum. Efirda fakt va fikr ko'rsatuvlarining 60-chi soni. Oxirgi 9-10 ko'rsatuvda jamiyat o'z fikrini, roziligini yoki noroziligini ommaviy tarzda ifoda qilishi hamda adolatni ommaviy tarzda talab qilishi muhimligi haqida ko'p gaplashdik. Mana shu mavzularni e'tiboringizga olib chiqish jarayonida men eng yopiq, eng zulmkor rejimlarda yashaydigan odamlarga mo'ljallangan ifoda usullarini tushuntirdim. O'z roziligini yoki noroziligini ommaviy tarzda ifoda qilishning, adolatni ommaviy tarzda talab qilishning 5 ta xonaki va 5 ta ko'chaki usullari esingizda bo'lsa kerak. Bu usullar ularni amalga oshiruvchilar uchun ham, amalga oshirmaydiganlar uchun ham va hattoki hukumat uchun ham zararsizligini va qonunlarga to'liq mosligini batafsil tushuntirgan edim. Lekin xalqqa zulm qilishda chegara nimaligini bilmaydigan eng ashaddiy diktatorlar hattoki shu usullarga ham qarshilik bildirishadi. 21. asr fir'avnlari va navrutlari odamlarni o'z noroziligini hattoki shu usullar bilan ifoda etgani uchun ham jazolashni ta'qib va qatag'on qilishni istashadi. Bunday diktatorlar uchun xalq o'z fikrini, noroziligini hech bir shaklda ifoda qilmasligi kerak. Adolat talab qilmasligi kerak. Millatning erk va huquqlariga nisbatan mana shunday siyosati tufayli vahshiy hukumatlar mamlakatda ommaviy tartibsizliklarni va hattoki fuqarolik urushlarini keltirib chiqarishadi. Ommaviy tartibsizliklar va fuqarolik urushi kelib chiqishiga o'zlarining cheksiz zulmi sabab bo'lsa ham, Islom Karimovga o'xshagan ashaddiy zolimlar hamda ularning paytavalarini yuvadigan saroy mullalari bu bo'hronlarda g'arb mamlakatlarini, ayniqsa Soros jamg'armasini ko'p ablashadi. Sen zulm qilmasang, Soros pul bergani bilan kim ham ko'chaga chiqar edi? G'arb mamlakatlari va Soros jamg'armasi shunday bo'hronlarni uyushtirgan taqdirda ham ular bu g'alayonlarni yo'q joydan emas, bor joydan, ya'ni jamiyatda mavjud isyon potensialidan foydalangan holda uyushtirishadi. Jamiyatda norozilik va isyon quvvati bo'lmasa, hech bir davlat ham, jamg'arma ham odamlarni ko'chaga olib chiqa olmaydi. Hattoki katta pul evaziga ham, masalan, bir kunlik miting uchun har bir kishiga 1000 dollar berib ham olib chiqa olmaydi. Ya'ni qaysidir diktator o'z yurtida Soros jamg'armasi yoki g'arb davlatlari ommaviy tartibsizliklarni yoki rangli inqiloblarni uyushtirishini istamasa, eng avvalo o'zining zulmini to'xtatsin, adolat qilsin. Qo'lidan kelsa albatta. Lekin zolimlarning qo'lidan adolat qilish kelmaydi. Ularning qo'lidan faqat zulm qilish keladi. O'z davlatining ichki barqarorligini, millatining tinchligini o'ylagan xalqchil hukmdor va hukumatlar mana shunday bo'hronlar kelib chiqmasligi uchun nima qilishadi? Xalqchil hukumatlar jamiyat o'z fikrini, roziligini yoki noroziligini faqat xonaki va ko'chaki usullar bilan emas, balki bu usullardan ancha samarali va ta'sirli siyosiy yo'llar bilan ifoda qilishiga ham toqat qilishadi. Adil hukmdor va hukumatlar adolat talab qilishning siyosiy yo'llarini hattoki rag'batlantirishadi ham. Jamiyat o'z fikrini bildirishning, roziligini yoki noroziligini ifoda qilishning, adolat talab qilishning qanday siyosiy yo'llari bor? Fakt va fikrning bugungi ko'rsatuvida ana shu savolga javob izlaymiz. Bugungi mavzuga o'tishdan oldin bir narsaga kelishib olsak.
milletin öz fikrini bildirişini, razılığını ya ki narazılığını ifade kılışını, hem de adalet talep kılışını kısa kılıp, iki söz bilen milli ifade deyip aytişke kelişip alsak. Çünkü menge her sefer uzundan uzak kılıp, milletin öz fikrini bildirişini, razılığını ya ki narazılığını ifade kılışını, hem de adalet talep kılışını deyip, aytish qiyinchilik tug'diradi. Sizga esa mana shu uzundan uzoq jumlani eshitish noqulaylik tug'diradi. Va bu hol vaqtimizni ham oladi. Shuning uchun mana shu uzun jumlani ikki so'z bilan milliy ifoda deb aytaman. Demak, milliy ifoda bu millatning, jamiyatning biror siyosiy yoki nosiyosiy voqealar jarayonlar xususida o'z fikrini bildirishi, roziligini yoki noroziligini ifoda qilishi hamda adolat talab qilishidir. Endi mavzuning o'ziga o'taman. Ya'ni milliy ifodaning qanday siyosiy yo'llari bor degan savolga javob berishga o'taman. Shu narsa doim esingizda tursinki, har qanday milliy ifodaning 4 siyosiy yo'li bor. Bu qanday yo'llar? Birinchi siyosiy yo'l yakka holda so'z orqali ifoda yo'li. Alloh taolo insonni mukammal qilib yaratdi. Alloh Odam alayhissalomni loydan yaratib, unga jon ato etgach, farishtalarga insonga sajda qilishni buyurdi. Allohning buyrug'ini eshitgach, hamma farishta Odam alayhissalomga sajda qildi. Faqat asli jinlardan bo'lgan va farishtalarga dars bergan iblis odamga sajda qilishdan bosh tortdi. Iblis: "Ey Alloh, men olovdan iborat bo'la turib, tarkibi suv va tuproqdan bo'lgan shu mavjudotga sajda qilamanmi? Mening bilim darajam qayerda-yu, bu loyning bilim darajasi qayerda?" deb kibrga ketdi. Shunda Alloh taolo: "Sizlar ham men o'rgatgan narsalarni bilasizlar. Odam ham men o'rgatgan narsalarni biladi," dedi. Va Odam alayhissalomga qarata: "Ey Odam, men o'rgatgan narsalarning nomlarini ayt," deb buyurdi. Shunda Odam alayhissalom avvalo Allohning 99 ta ismini, keyin Alloh tomonidan yaratilgan farishtalarning, jonzotlarning, narsalarning nomlarini birma-bir ayta boshladi. So'ngra Odam alayhissalom Alloh haqida, uning farishtalari, jonzotlari, koinot, xullas hamma narsa haqida xuddi Alloh tushuntirgandek tushuntirib berdi. Bu hol manman shaytonning g'azabini yanada oshirdi. Chunki Odam alayhissalomning bilimlari shaytonning bilimlaridan qolishmasligi shaytonning kibriga putur yetkazgan edi. Alloh taolo shaytonga: "Mana odamning ilm va tafakkurini ko'rding, endi sajda qil unga," dedi. Lekin shayton o'zining manmanligi, Odam alayhissalomga nisbatan hasadi va g'azabi tufayli sajda qilishdan bosh tortdi. Allohning buyrug'ini bajarishdan bosh tortgani uchun iblis jannatdan haydaldi. Qur'oni Karim va sahih hadislarda keltirilgan mana shu voqeani ko'pchilik biladi. Bu voqeaning bugungi mavzuga tegishli tomoni shundaki, Odam alayhissalom Allohning 99 ta ismini, keyin Alloh tomonidan yaratilgan barcha farishtalarning, jonzotlarning, narsalarning nomlarini birma-bir aytganidir. Ya'ni insonning farishtadan ham baland maqomdagi yaratiq ekanligi eng avvalo uning iymoni va bilimi orqali, keyin esa tili orqali, ya'ni bilganlarini va fikrini gapira olishi, ifoda qila olishi orqali ma'lum bo'lgan. Endi tasavvur qiling, inson bilganini ham, fikrini ham gapirmasa, dardini aytmasa, uning qanday bilimga ega ekanligini, qanday fikrda va pozitsiyada, ahvolda ekanligini bila olamizmi? Yo'q, bila olmaymiz. Qur'oni Karimni ochib o'qing. Undagi ba'zi sura va oyatlar arabcha qul degan, ya'ni o'zbekcha ayt degan so'z bilan boshlangan. Shunday oyat va suralarda Alloh taolo insonlarga yolg'onni inkor qilishni hamda haqiqatni aytishni buyurgan.
Məsələn, İsra surəsinin 88-ci ayətində Allah Taala əgər insu cinslər toplanıb uşbu Qur'an'a oxşayış nərsə keltirməkçi bolsalar, bunda bəziləri bəzilərə yardımcı bolsalar ham onga oxşayışını keltirə almazlar deyə ayt deyə buyurgan. Arabça kul, yani özbekçe ayt sözü Kur'an'da cemi 332 mertə kelgan. Yani Allah Teala adamlarga batılını inkar kılıp, hakkını tasdiqlash üçün ayt, ayt, ayt deyip tekrar ve tekrar buyurgan. Allah bizge yalganını faş kıl, hakikatini ayt deyip tekrar ve tekrar buyur yaptı. Lekin biz şu buyruqqa itaat kılayapmız mı? Bazılarımız itaat kılayapmız. Köpçülükimiz ise itaat kılmayapmız. Biz Allah'ın buyruğuna itaat kılıp hakikatini ayta yapmız mı? Yok. Biz ayta yapmız. Biz cimlik sakla yapmız. Biz aytsak ham atigi iki yapma ayta yapmız. Zat o tinçlik. Zat o musabbaşman. Deyip oturupmız halas. Lekin Allah tilini, türlü bahanelerini, mesela tinçlikli veç kılıp, zulümge şükür kılış için emez. Aksinçe, zulümge karşı yapış için, yalganını inkar kılış için, hakkını aytış için bergen. Şunday, Allah Teala tilini sebzeleri meydelip, piyazları kıççı okulup toğralgen çayxana aşının temini biliş için yine emez. Ya ki yemekli çaynaşta tişlerge kömekleş üçün yine yemez. Ya ki çaynalıyorken lukmanı ağız boşluğunun u burça giden bu burça gige köçürüş üçün yine yemez. Ya ki tılının tagige taşlengen super nasvayını basıp duruş üçün yine yemez. Ya ki emeli kattarak ve boylugu köprak adamının ayak kimlerini geliş üçün yemez. Belki yalganını inkar kılış, hakikatini aytış, öz fikrini açık ifade kılış, adaletini açık talep kılış için hem bergen. Ne için bizde adamlar hakikat uyakta tursun, hatta ki öz fikri ve derdini açık aytışke, adaletini açık talep kılışke korkuşadı. Çünkü bizim üstümüzde çıkıp algan adam şeklindeki şeytanlar bizim fikrimizini açık bildirgenimiz için, hakikatini açık aytganimiz uchun ve adolatni açık talep qilganimiz uchun 800 yıldan beri cezalab gelişmoqda, qamashmoqda, öldürüşmoqda. Xuddi iblis Adam aleyhisselamning gapirganiga ve hamma haqiqatlarni aytganiga g'azab qilganidek, iblisning O'zbekistondagi odam qiyofasidagi noiblari ham odamlarning haqni aytishiga doim g'azab qilishgan va g'azab qilishmoqda. Milliy ifoda yo'llarining ikkinchisi guruh orqali ifoda yo'li. Odamlar hayotda doim o'zidek fikrlaydigan yoki bo'lmasa bir-biriga yaqin qarashdagi odamlarni izlashadi. Ular bu izlanishlarni hayotiy zarurat tufayli qilishadi. Chunki hayot odamlarni bir o'zi hal qila olmaydigan muammolar, bir o'zi bajara olmaydigan ishlar bilan yuzma-yuz qilib qo'yadi. Hatto o'z huquqlarini himoya qilish, adolatni qaror toptirish uchun ham odamlar o'zaro bir kishiga majburlar. Ana shu muammolarni hal qilish, ishlarni bajarish, huquqlarni himoya qilish uchun insonlar taxminan bir xil fikrlaydigan guruhlarga doim birlashib kelishgan. Bugungi kunda odamlar o'zlariga ma'qul siyosiy qarashdagi harakatlarga va partiyalarga birikishmoqda. Mana shu harakat va partiyalar orqali ular o'zlarining siyosiy qarashlarini va talablarini qonun shakliga keltirib amalga oshirishni maqsad qilishadi. Olamlarni va odamlarni yaratgan Alloh taolo odamlarga o'z maqsadlariga erishish yo'lida hamfikr guruhlarga birikib harakat qilishni taqiqlamagan. Buni faqat Allohni tanimaydigan, Alloh tomonidan insonlarga berilgan huquqlarni mensimaydigan zolimlargina tan olishmaydi. Aynan o'sha zolimlargina odamlarning siyosiy guruhlarga,
hareketlerge ve partiyelerge, bir kişilerge töş tırnağı bilen karşılık gösterişedir. Zalimler parlamentge halkın fikrini ifade edilen partiyelerinin kirişini isteşmeydi. Şunun için hem ular türlü bahaneler ve yollar bilen bunun olduğunu alışadı. Milli ifadenin üçüncü yolu saylov orkali ifade yolu. Bu ifade yolunun mahiyeti şundan ibaret ki, siyasi güruh, hareket ve partiyelerge birleşken adamlar öz güruhlardaki en ilgar kişilerini parlamentge ya ki prezidentlikge saylash yolu bilen hem oldudaki muammalarını hal kılışadı. Maksadlarga erişişadı. Lekin zalimler milletinin fikrini ve tanlovini ifade kılışının bu yoluga ham to'sqinlik kılışadı. Ular millet özü istegen kişilerini emas, boylar ve amaldorlar istegen kişilerini kayta ve kayta saylaşını yolga koyuşadı. Ve nihoyat 4-cü yol doimi bo'lmagan yig'ilishlar ve tinch namoyishlar orqali ifoda yo'li. Alloh taolo insonlarga haqiqatni nafaqat yakka holda uyda o'tirib aytish emas, balki ommaviy tarzda ko'chaga chiqib aytish huquqini ham bergan. Olamlarning Robbisi odamlarga adolatni nafaqat uyda, ko'rpaning tagida talab qilish huquqini, balki ommaviy tarzda ko'chada talab qilish huquqini ham berib qo'ygan. Allah ruxsat berib qo'ygan tinch yig'ilishlar va namoyishlar huquqini faqat zolimlar taqiqlab qo'ygan. Zolimlar Alloh bergan huquqlarimizdan ular boshqarayotgan hukumat ruxsati bilan foydalanishimizni istashadi. Hurmatli obunachilar, muxlislar va tomoshabinlar. Milliy ifodaning mana shu 4 yo'li siyosatshunoslik fanida xalqchillikning, ya'ni demokratiyaning 4 ustuni deb aytiladi. Millat o'z ifodasini to'laqonli, takrorlab aytaman, to'laqonli amalga oshirish uchun shu 4 ustunga yarasha 4 erkinlik kerak. Bular qanday erkinliklar? Birinchidan so'z erkinligi. Söz erkinliği adamlar özlerinin icabi ya ki selbi fikrini emin erkin ifade kılışını hem de şu fikirlerinin ommavi akbarat vasıtaları tamamından emin erkin yetkazilişini nazarda tutadı. İkinciden siyasi partiyeler erkinliği. Siyasi partiyeler erkinliği adamlarının özleri istegen siyasi partiyelerini emin erkin tüzüşünü, ularga odamlarni emin erkin jalb qilishini, ularni emin erkin ro'yxatdan o'tkazishini va emin erkin yuritishini nazarda tutadi. Uchinchidan saylov erkinligi kerak. Saylov erkinligi yakka shaxslarning va siyosiy partiyalarning parlament hamda prezident saylovlariga o'zlari istagan shaxslarning nomzodlarini emin erkin ko'rsatishini, bunday nomzodlarning saylovlarda emin erkin ishtirok qilishini va saylov kunlari o'zlari istagan nomzodlarga emin erkin ovoz berishini nazarda tutadi. Va 4-dan siyosiy yig'ilishlar erkinligi. Siyosiy yig'ilishlar erkinligi odamlarning o'z roziligini yoki noroziligini ifoda qilishini, adolat talab qilishini ommaviy tarzda ko'chalarga chiqib emin erkin amalga oshirishini nazarda tutadi. Bu erkinlikni siyosiy namoyishlar erkinligi desa ham bo'ladi aslida. Demak, millat o'z ifodasini to'laqonli, takrorlab aytaman, to'laqonli amalga oshirishi uchun atigi 4 ta erkinlik kerak. Bular so'z erkinligi, siyosiy partiyalar erkinligi, saylov erkinligi va siyosiy yig'ilishlar erkinligi. Mana shu erkinliklar har qanday xalqchillikning, har qanday demokratizmning asosiy ustunlari va belgilaridir. Agar siz qaysidir hukmdorning yoki amaldorning biz xalqchil, demokratik davlatda yashayapmiz degan gapini eshitsangiz,
Darrov ular maqtayotgan davlatni siyosiy ko'z bilan o'rganing. O'sha hukmdor yoki amaldor aytayotgan davlatda so'z erkinligi bormi? Siyosiy partiyalar erkinligichi? Saylov erkinligi bormi shu maqtalayotgan davlatda? Siyosiy yig'ilishlar, ya'ni tinch siyosiy namoyishlar o'tkazish erkinligichi? Agar mana shu to'rt ustun ana shu davlatda rostdan ham bo'lsa, demak bu mamlakat haqiqatdan ham xalqchil demokratik mamlakat. Agar shu to'rt ustun bo'lmasa, demak bu mamlakat xalq dardidan yiroq zulm mamlakatidir. Demak o'sha zulm mamlakatini maqtayotgan amaldor va hukmdorlar odamlarni aldashga, ularning quloqiga lag'mon ilishga harakat qilishyapti. Demak, o'sha amaldor va hukmdorlar o'z xalqini ana shu erkinliklardan mahrum qilishmoqda. Demak, bir nafar hukmdor, 10-15 nafar amaldor va ularning ortida turgan 4-5 nafar oligarx oddiy xalqni Alloh bergan huquq va erkinliklardan to'sish bilan shug'ullanishmoqda. Hurmatli obunachilar, muxlislar va tomoshabinlar. Bizda xalqchilikning 4 ustunidan biri ham yo'qligini ko'rib, ahvolimizning naqadar nochorligini ko'rib, menda har gal shunday savollar paydo bo'ladi. Nega olamlarning Robbisi bergan huquq va erkinliklarimizdan hukumatning izni bilan foydalanishimiz kerak? Bizning huquq va erkinliklarimizni hukumat emas, balki Alloh yaratgan va bergan-ku. Nega bu huquq va erkinliklardan foydalanganimiz uchun Allohdan jazo yo'g'u, hukumatdan jazo bor? Mana shunday jazo choralari bilan zamonaviy Fir'avn va Namrudlar bizni Allohga emas, o'zlariga qul qilib qo'yishmayaptimi? Bu savollarga zolimlarning o'zlari ham, ularga servis ko'rsatuvchi allachi imomlari ham, soxta siyosatshunoslari ham bir xil tarzda: o'zbeklar bunday erkinliklarga tayyor emas. O'zbeklarga bu erkinliklar berilsa, ular yovvoyiligiga borib, mamlakatda xaos, tartibsizlik boshlashadi. Hurriyatning ham chegarasi bor, deb javob berishadi. O'zini davlatning egasi deb hisoblab yurgan zolimlar, ularning paytavalarini yuvish bilan shug'ullanuvchi allachi imomlar va soxta siyosatshunoslar. Shuni esingizdan chiqarmangki, o'zbeklarga hurriyatni sizlar emas, Alloh allaqachon berib qo'ygan. Ya'ni insonlarga berilgan hurriyatning ham, insonlarning ham egasi sizlar emas, Alloh taolodir. Alloh o'zi bergan hurriyatning chegarasini muqaddas Qur'oni Karimda allaqachon belgilab qo'ygan. Ya'ni hurriyatning chegarasi hukmdorlar tomonidan emas, Alloh tomonidan allaqachon belgilab qo'yilgan va inson hurriyatining Alloh tomonidan belgilangan chegaralari sizlar, ya'ni zolimlar va uning xizmatkorlari tomonidan o'rnatilgan chegaralardan ancha kengdir. Gapim quruq bo'lmasligi uchun islom tarixidan ba'zi faktlarni keltiraman. Yahudiylik va nasroniylik diniga ergashuvchi kishilarda Odam alayhissalom va Muammo Havvo jannatda taqiqlangan daraxtning mevasini yeb, gunohga botishgan va jannatdan quvilishgan. Ularning farzandlari bo'lmiş barcha inson Odam ato va Momo Havvoning gunohini zimmasiga olib, gunohkor bo'lib, ularning gunohiga qul bo'lib tug'ilishadi degan yanglish qarash mavjud edi. E'tibor bering. Bu yerda gap bir odamning boshqa odamga qulligi haqida emas, balki avlodi qilgan gunohga qul bo'lib tug'ilish haqida ketyapti. Ya'ni mavzu boshqa odamlar qilgan gunohga qullik xususida ketyapti.
Lekin Alloh taolo Yahudilarning va Nasroniylarning bu qarashlariga İslom dini orqali chek qo'ydi. Alloh taolo Qur'oni Karimning Baqara, An'om, Oli Imron va boshqa suralarida Odam alayhissalomning ham, Momo Havoning ham gunohlarini kechirgani haqida oyatlar nozil qildi. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamning odamlar tug'ilganida sof fitrati bilan, ya'ni sof tabiati bilan begunoh bo'lib tug'ilishadi degan sahih hadis ham bor. E'tibor bering. Alloh taolo insonlarni Odam alayhissalom va Momo Havo sodir qilgan gunoh uchun xavotir olmasliklari o'zlarini ilk ikki inson sodir qilgan gunohning quli deb his qilmasliklari uchun ana shu oyatlarni yuborgan. Ya'ni Alloh taolo dunyodagi barcha insonga sizlar o'zingizni hattoki o'tmishdagi bir gunohga ham qul deb hisoblamang. Bundan siqilib yashamang dedi. Allohning mehribonligini ko'ryapsizmi? Alloh taolo bizning insonlarning hattoki yolg'on xayollardan ham, botil qarashlardan ham ozod, erkin, hur bo'lib yashashimizni istaydi. Endi hurriyatga Alloh tomonidan belgilangan chegaralar, xuddi shu hurriyatga zolim hukmdor hamda hukumatlar tomonidan chizilgan chegaralardan ancha keng ekanligiga yana bir misol keltiraman. İslom tarixidagi ikkinchi xalifa Umar ibn Xattob hokimiyati davrida Amr ibn Os Misr valisi ya'ni hokim edi. Kunlardan bir kuni Amr ibn Os ot choptirish musobaqasi o'yishtiradi. Bu musobaqada uning o'g'li ham o'z oti bilan ishtirok qiladi. Musobaqadan oldin Misr valisi Amr ibn Os ishtirokchilarga uning o'g'lidan o'zib ketmaslikni, ya'ni musobaqada uning o'g'liga yutqazishni tayinlaydi. Lekin Misrning chekka bir qishlog'idan o'z oti bilan kelgan bir nasroniy, ya'ni xristian yigit musobaqada Amr ibn Osning o'g'lini ortda qoldirib g'olib bo'ladi. Vali Amr ibn Osning o'g'li bundan qattiq g'azablanadi. U millati o'zi kabi arab, lekin dini nasroniy bo'lgan g'olib yigitni qamchilab qonga belab tashlaydi. Qamchilangan va kaltaklangan yigit qishlog'iga qaytib ketadi. Qishloqdoshlari unga xalifa Umar ibn Xattobning adolatli hukmdorligini aytishadi va bu xususda Madinaga borib, xalifaga shikoyat qilishni maslahat berishadi. Misrlik nasroniy yigit Madinaga keladi. Xalifa Umar ibn Xattob roziyallohu anhu bilan uchrashadi. Unga vali Amr ibn Osning o'g'li ustidan shikoyat qiladi. Bu paytlar xalq qabulxonasi ham, prezident portali ham bo'lmagan. Odamlar to'g'ri xalifaning oldiga kelib dardini aytaverishgan. Umar roziyallohu anhu Misrlik nasroniy yigitning shikoyatini eshitib, Amr ibn Osning o'zini va o'g'lini Madinaga chaqirtiradi. İki zalimni mazlum bilan yuzlashtirish nihoyasiga yetgach, xalifa Umar ibn Xattob mazlum yigitning qo'liga qamchi beradi. Umar roziyallohu anhu mazlum yigitdan Misr valisi Amr ibn Osning o'g'lini qamchilab haqqini olishni talab qiladi. Mazlum yigit valining o'g'lini xumordan chiqquncha savalaydi. Mazlumning haqqini zolimdan undirib bergach, Umar roziyallohu anhu Misr valisi Amr ibn Osga: "Ey Amr, onalari xur qilib tuqqan odamlarni qachondan beri o'zingga qul qilib olding?" dedi. Umar ibn Xattob nima deganiga e'tibor bering. U: "Ey Amr, onalari xur qilib tuqqan odamlarni qachondan beri o'zingga qul qilib olding?" degan. Endi bugun O'zbekistonda odamlarga o'z fikrini ifoda qilishga, tinch namoyishlar o'tkazishga, siyosiy partiyalar tuzishga, erkin saylovlarda qatnashishga,
Bu ifade miting, partiya ve salonlar orqali öz siyasi g'oya ve talablarini ilgari sürüşge, öz huquqlarini himoya qilishga to'sqinlik qilayotgan amaldorlarga xuddi shu savol bilan murojaat qilmoqchiman. Ya'ni men adil xalifa Umar ibn Xattobning savolini O'zbekistondagi zamonaviy Amir ibn Oslarga bermoqchiman. Ey zolimlar, onalari xur qilib tuqqan o'zbeklarni qachondan beri o'zingizga qul qilib oldingiz? Hurmatli vatandoshlar, fakt va fikrning bundan keyin keladigan 14 yoki 15 ko'rsatuvida asosiy mavzu inson huquqlari, davlat va davlatchilik bo'ladi. Balki sizlar uchun zerikarli bo'lmasligi uchun bu mavzularni kichikroq hajmda, lekin biroz ko'proq 20 ta ko'rsatuv qilib ochib berarman. Inson huquqlari bir tomondan, davlat va davlatchilik esa ikkinchi tomondan o'zaro uzviy bog'liq mavzular bo'lgani uchun ularni yonma-yon tushuntirib boraman inshaalloh. Bu mavzularga oid dunyoviy va dini, ya'ni islomiy qarashlarni e'tiboringizga taqdim etaman. Oldindan shuni aytib qo'yishim kerak, ya'ni oldindan ogohlantirib aytaman, mavzular qiyin, lekin qiziqarli. Fakt va fikr auditoriyasi asosan o'rta ma'lumotli odamlardan tashkil topganini hisobga olib, har bir mavzuni oddiy misollar bilan sodda qilib tushuntirishga harakat qilaman. Bu mavzular fakt va fikr ko'rsatuvlarining yuragi, qalbi desam ham bo'ladi. Shu mavzularni olib chiqayotgan, ko'tarib chiqayotgan muallif sifatida men auditoriya mavzularimning qalbini, yuragini to'liq anglashini istayman. Bu mavzularni tushunish nafaqat atrofimizdagi siyosatni to'g'ri baholash uchun, balki siyosiy faoliyatga, amaliy siyosatga kirish uchun ham juda kerakdir. Ya'ni auditoriyadan kimdir kelajakda yangi siyosiy partiya tuzib yoki oliy majlisga deputat sifatida saylanib yoki nomzodini prezidentlikka ko'rsatib va saylanib O'zbekistonimizni chin ma'noda isloq qilishni, respublikani to'g'ri boshqarishni istasa, fakt va fikr ko'rsatuvlarining 61-chi sonidan to 100-chi sonigacha, ya'ni oxirgi sonigacha yanada diqqatliroq ko'rsin. Mavzularning va darslarning zo'rlari endi keladi inshaalloh. Faktlarni o'rganing va albatta fikr qiling.